Заправка ishlamayaptimi? Ishlamaydigan заправка bizga kerak emas-da asli. Joy занят qilmasa, unda o'sha buzib tashlab qiynalganlarga do'ng qilib bersa, yo ishlab chiqarish qilsa, foydali narsa bo'lsa, kerak emas bizga. Agar ishlamaydigan заправка bo'lsa, yig'ilishib, bo'lishib, o'sha yoptirib, yo'q yuboradi, блядь. Joningga tegdi bu oromdan bo'lganlar qo'pol qilayotganda. Yo'q qilib yuborish kerak. Ishlamayaptimi, xalqqa foydasi tegmayaptimi, kerak emas. Gazi ham kerak emas. Bir umr bermasa, velosiped minib yuraveramiz-da. O, eshitdimizsizmi? Заправка ishlamas ekan 20 kun ishlamas ekan. Ishlatdimi deb savol bermadi bo'ldi. Ishlamas ekan. Dum bilmay odamlar, dum bilmay odamlar asabi yetdi, man nima eshityapti, yopiq deyapti. Xohlaganda turib chegara anaqami, chegara eshitish bunday gruppani eshitish vijdonsizlar. Okomi sho'run давление sida achamlan давление lari ham balandroq yuradimi? Shenayni achamlan давление biri 90 ga, biri 20 yuradi. Sho'roniki biri 30 bo'lsa kerak.